Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali a'zolari. Chintech savdo do'konimizdan bugun sizlarga Zuber traktorlarining obzorini qilib beramiz. Ularimiz 11 ming bo'ladi. Aha. 17 ta. Salakaga ishlaydi. Aha. Narxiga keladigan bo'lsak, 17 million 600 ming so'm narxlari. 17 million 600 ming so'm, 17 ot kuchliga bu, aka? 17 ot kuchli. Chantalagida aka, kuniga sedinasi, frezasi ikkita qo'shib beriladi, mana shu. 11 ming dollar. Ularimiz, bu ham Zuber maktabi bo'ladi. Aha. Bu 1.92 si. Bu 13 talik deyiladi. 13 ot kuchiga ega. Bu ham Zuber firmaniki. Buni kompaniyada faqat friza bo'ladi, puling bo'ladi, lekin sidinasi bo'lmaydi. Sidinasi bo'lmaydi. Sidinasi addendi so'raganlar uchun bor aka. Bunimizni narxi aka 13 million 800 ming so'm. 13 million 800 ming. Aha. Shuni ozgina kattarog'i bor. 96-si bor. Bunu 95 yen bo'lar. Bu ham Zuber. Ot kuchi ko'proq, 15 ta 16 ta deylar. 15 16 ot kuchiga ega. Ha. Bunda ham kampilagida frizasi puligi bo'ladi, lekin sidinasi kampilagiga kirmaydi. Addan 60 dollar sidina. Buni narxi 15 million so'm. 15 million so'm. Bular ham shunaqangi. 15 tarlik, 12 tarlik, pashki bir xil shularni. Jatkalarning kiyakchi. Bu jatkalarimiz universalmi? Universal jatka aka. Ikkita parrayli. Parragi ikkitali, bittaligi emas. Yonida pichog'i bor, u yerga shu bedameda lib bo'y narsani o'raveradi. Narxi 8 million 300 ming so'm aka. 8 million 300 ming. Aha. Buni o'rtasi qo'yadi. Bu yer ikkita parrayli, просто vertikal yonida pichog'i yo'q aka. Ha, bu yerdagi pichog'i yo'q bunda. Aha. Buni narxi aka 7 million so'm. 7 million so'm. Xuddi shuni Zuber jatkalarimiz ham bor. Prostoy 7,5 million so'm, universali 8,5 million so'm. Zuberga tushadigan. Zuberga tushadigan. Bu ham bor aka.